sharros yomg'irlar Toshkentdagi mahalla aholisini qiynamoqda. Hovli va yer to'lalar suv bilan to'lgan. Ayollar daftari, xotin-qizlarning muammolari qanchalik hal etilyapti? Navoiy misolida jurnalistik surishtiruv. O'zbekiston 2030-yilga kelib suv tanqisligidan aziyat chekishi mumkin. Suvni tejashning qanday samarali usullari mavjud? Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilgan Qoraqalpog'istonlik qiz, u qanday iqtidorga ega? Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Hozir o'zimiz hayratlangan vaziyatni namoyish etish orqali sizni ham hayratga solmoqchimiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxtako'pir tumanida istiqomat qiluvchi 14 yoshli qiz Jonsulu Ginnesning rekordlar kitobiga kiritilgan. 14 yoshli qiz 13 daqiqa davomida butun tanasini tishlarda ushlab turdi, deyapti muxbirimiz. Xo'sh, bu qanday jarayon o'zi degan savolga hozirgi lavha orqali javob olamiz. Ginnesning rekordlar kitobiga kirishiga xuddi shu harakatni bajarishi sababchi bo'lgan edi. Men gimnastikani 2.5 yoshimdan beri shug'ullanib kelaman. Og'zimga temir tishlab, mustik tishlab 13 minut turdim. Jahon Ginnes rekordi 2021 yil 25 sentyabr kuni o'rnatdim. Lekin Jonsulu faqatgina rekord o'rnatib qo'ymasdan, ko'pgina tanlov va musobaqalar ishtirokchisi va g'olibi ham bo'ldi. Bu hali hammasi emas. Jonsulu yaqinda Qozog'iston Respublikasi Almaty shahrida bo'lib o'tgan Fresh Drive loyihasida ham Gran-prini qo'lga kiritdi. Kecha yaqinda 28 oktyabr kuni Qozog'istonda o'tkazilgan Fresh Drive qatnashib, o'zimning triumflarimni ko'rsatib, Gran-pri oldim. Jonsulu oilasida onasi, ukasi va o'zi yashaydi. Aytib o'tish kerakki, u bu natijalarga erishishida juda ko'p qiyinchiliklarni boshdan o'tkazdi. U rekordni yana yangilashiga ishonadi. Lekin buning uchun unga yordam qo'llari zarur. Taqdirsiz bir sponsor bo'lsa, rekordni o'rnatuv harakat etamiz. Biz esa qahramonimizga yana ham baland parvozlar tilaymiz. Aydan Allambergenova, Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'istondan. Imkonsiz narsaning o'zi yo'q ekanini har qadamda ko'ramiz, sezamiz. Lekin Toshkentdagi drenaj tizimini to'g'rilash imkoni bormi? Bu vaziyatda ikkilanib qolyapti odamlar. Ayniqsa yomg'ir yoqqandan so'ng. Yunusobod tumani, Oqtepa mahallasi, 6-tor ko'chasi yomg'ir yog'di deguncha hovlilar, yertolalar suvga to'ladi. Aholi vakillari qachon vaziyat yaxshilanarkin deb kutyapti. Mutasaddilarning harakatichi shunga yarashami? Oqtepa mahallasidagi ko'chaga to'l nima suv yotibdi. Xonadonlarning yertolasiga chekirib boradigan yomg'ir suvlari mahallaning kecha paydo bo'lgan muammosi emas. Manzildagilar 15 yildan beri loy kechib yashayapti. Yomg'ir yog'sa, men yuragim bezillaydi. Ko'chadan o'tib bo'lmaydi. Na mashina o'ta olmaydi, na odam o'ta olmaydi, na bechora mana mashina 4-5 xonadan uydan chiqa olmaydi. Sun'iy hovuzlar paydo bo'layotganiga drenaj tizimi ishdan chiqqani, xonadonlarning ichidan o'tgan maxsus quvurning ichi chiqindilarga to'lib, berkilib qolgani sababchi. Suv yo'l hadim qarab, tozalab, musordan, baydan, har xil plyonkalar bor, o'sha tiqilib qolmasa bo'ldi. Mana kecha shunda ochdik, 3 minutda suv yo'qoldi. Mana kuz payti qazolat qilgandir, to'g'ri. Yana hammayqa toshib ketdi suv. Shunaqa toshdiki, endi qo'yib yurasiz. Rezinka etuv kiyib yurishdi ko'chadan to'g'rilash uchun kelganlar ham. Mani o'yim buzilib, avariya bo'lib 15 yildan beri yashamayman. Shu yerda. Sabab nima? Suv toshadi. Suv kiradi. Kanalizatsiya o'tkazish uchun qazilgan chuqurlar vaqtida ko'milmagani vaziyatni battar og'irlashtiryapti. Ichki yo'llarda yirik o'pirilishlar hosil bo'lgan. Harakat bor, lekin natija juda sekinlik bilan ko'rinmoqda-da. To'g'rilab beryapti. Buni qisqa gapirsak, bo'ladi xudo xolasa, deyapti. Mana endi hozir mana yomg'ir suvlarinikin to'g'rilaylik dedi. Ketma-ket xudo xolasa asfalt qilamiz. Mana kanalizatsiya ishlarini ham oxiriga yetkazamiz. Tenderda yutib chiqdik degan gaplarni qildi. Xo'sh, aholining drenaj va kanalizatsiya tizimi qachon o'nglanadi-yu, ta'mir talab yo'llari qancha muddatda ravon bo'ladi? 5800 dan oshuv mablag' ajratildi. Kim oshdi savdosi tenderlar bo'ladi, lot o'ynaladi. Lotda xudo xolasa quruvchi kim yutishdan qat'iy nazar,
iş devam etti. Düşen günden kendilerine kuruluş işler başlanırdı. Dekabr'dan yanvar aylar geçe, bu da olsa mahallemiz güzel, güzel hale tekirdi. Halkımızdan razıgını olamaz bu da olsa. Husnuddin Jumabayev, Fazilbek Alimov, Markaziy Studiya. Nazarımda yakın yıllar içinde gelecek avlod vakilleri şu yomg'ir suvlarını ham bir joyga toplab, ana shu suvni ham filtrlab ichishga majbur bo'lsa kerak. Chunki tejamkorlik ayni zamonda ko'ngildagidek bo'lmayapti. Va studiyamizga kelgan mehmon bilan aynan shu mavzuda iste'mol madaniyati masalasida suhbatlashdik va u bizga juda muhim ma'lumotlarni aytdi. Studiyamizda o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati rahbari Akmal Murodov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Mamlakatimizda suv zaxirasi qancha va qolaversa suv sarfi bo'yicha aniq bizga bir tushuncha bersangiz, haqiqatan ham zaxira kamayib boryaptimi? Xavotir olish o'rinlimi? Asosli savol, O'zbekiston hududida masalan 1 yillik suv zaxiramizni 100% deb oladigan bo'lsak, uni qariyb 60-70% qo'shni davlatlardan keladigan suv hisobiga shakllanadi. Va ushbu shakllangan suvning iste'molini 87% ni qishloq xo'jaligiga ishlatamiz. 9% ni sanoat va baliqchilikda foydalanamiz va bor yo'g'i 4% ni ichimlik suv uchun ishlatamiz. Katta qismini navron ishlatyapmiz. Shunday, sarfimiz navron. Joriy yilda respublikamizning 23 tuman shahrida moratoriya e'lon qilindi. Endilikda ushbu hududlarda quduq qazish uchun yoki yer sug'orish uchun faqatgina gidrogeologiya qo'mitasining ruxsati kerak. Chunki mana shu jarayonda aholini ichimlik suvidan uzish bu qay darajada to'g'ri sizning fikringizcha? Aholini ichimlik suvdan qarzdorligi bugungi kunda 1 trilliondan oshgan. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib bugungi kunda o'sha vazirlar mahkamasini 194-sonli qarorda yozib qo'yilgan. Biz masalan qarzdorligi bor xonadonga borib, birinchi kun ogohlantirish beramiz va 5 kun davomida kutamiz o'sha qarzdorligini yopish yoki o'sha qoplash maqsadida. Agar 5 kun davomida yopmasa, biz uni tarmoqdan uzishga majbur bo'lamiz. Shunda demak tariflar o'zgarishi, narxlar oshishi iste'mol madaniyatini o'zgartiradi deb o'ylaysizmi? Menimcha ha, bu butun jamoatchilikda shunaqa tushuncha uyg'otyapti. 12 ta hududda 12 ta shtab tashkil etilgan. O'sha shtablar kechayu kunduz aholini o'sha qarzdorligini bartaraf etishda, ularga birinchi huquqiy ma'lumot berishda, ichimlik suv borasidagi barcha masalalarda yordam berishda maxsus shtablar tashkil qilingan. Har bir hududda ushbu shtablar kechayu kunduz fuqarolarga, xalqimizga xizmat qilib kelmoqda bugungi kunda. Katta rahmat. Bizda hozir demak bir lavha bor, unda ichimlik suvining sarflanish ko'lami haqida gap boradi. Bundan tashqari uni tejab ishlatish bo'yicha sizga tavsiyalar bor. Bizani mintaqa ham ichimlik suvidan muammoli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfli bo'lgan hududga tushib qolish xavfi bor. Bu oddiydek tuyulgan, ammo yuki og'ir gap nazarimda. Nega bizdan oldin yashab o'tganlarning xatosini deb kelajak avlod suvsizlikdan aziyat chekish kerak? Agar biz ham o'zimiz uchun xulosa chiqarmasak, taxminan 10 yildan so'ng bizni ham ana shunday eslashlari mumkin. Keling hammasini boshidan boshlasak. Bundan 45 yil oldin O'zbekistonning asosiy suv manbalaridan biri bo'lgan Orol dengizi quriy boshladi va bugunga kelib shunday bo'ldi ham. Bu o'sha sobiq ittifoq davrida irrigatsiya suvlarini samarasiz, ya'ni o'sha rejasiz, faqatgina o'sha hosil, ko'proq hosil olish maqsadida yo'naltirish orqali o'sha suv resurslaridan noto'g'ri foydalanish orqasida yuzaga kelgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining suv masalalariga bag'ishlangan anjumanda ham bu muammo keng muhokama etilgan. Unda so'zga chiqqan Saida Mirziyoyeva esa quyidagilarni ta'kidlab o'tgan edi. Suvga mo'l dengiz, faqat Nukus muzeyida osilgan rassomlarning yarqirab, jilvalanib, hayot va erkinlik baxsh etuvchi rasmlarida qolgan. U qurib bitgandagina odamlar uning qadriga yetdi. Orolning taqdiri barchamizga ma'lum. Yer sharining 3dan 2 qismi suvdan tashkil topgan. Muammo nimada deydiganlar ham topiladi. Ammo 7 ta dengizning barchasini suvi odamlar iste'moli uchun juda sho'r hisoblanadi. Bugungi kunga kelib, hatto ushbu okeanlarning tubida yashovchi jonzotlar ham qiynalishmoqda. Biz sabab. O'zbekiston bo'yicha suvni oladigan bo'lsak, taqsimlanishini
80% oshig'i bu o'sha irrigatsiya, ya'ni qishloq xo'jaligi uchun foydalaniladi. Atigi 4% o'sha shaharlar, qishloqlardagi o'sha aholining ichimlik suvi bilan bog'liq bo'lgan ehtiyojlari qondiriladi. O'zbekistonda esa suvning eng katta qismi sug'orishga sarflanadi. Demak, ob-havoni qishloq xo'jaligida ishlatiladigan zamonaviy texnikalar orqali 80%ni iqtisod qilib qolishimiz mumkin. Agarda bizda o'sha zamonaviy texnologiyalar orqali qishloq xo'jaligida ekilayotgan ekinlarni suvsizlikda o'sishiga chidamliligini tanlab ishlatiladigan bo'lsa, ortgan suvni ichimlik suv bilan ta'minlanmagan hududlar bor. O'shalarga quvurlar orqali o'sha tozalab ichimlik suv bilan ta'minlash imkoniyati vujudga keladi. Tomchilatib sug'orish orqali 80%gacha iqtisod qilib olish imkoniyati bor. Makroiqtisodiy va hududiy tadqiqotlar instituti ekspertlari O'zbekistonda suv tanqisligini qurg'oqchilik hududlarining qishloq xo'jaligi tarmog'iga qanday ta'sir ko'rsatishini o'rgandi. 2030 yilga borib mamlakatda 7 milliard kub metr suv tanqisligi kuzatilishi mumkin. Oqibatda esa O'zbekiston suv tanqis bo'lgan 33 ta davlat qatoriga tushib qolish ehtimoli bor. Suv muammosi faqatgina mas'ullarni yoki amaldorlarni o'ylantirmasligi kerak. Bunga barchamiz birdek mas'ulmiz. Atrof muhit, tabiiy resurslarga nisbatan munosabatning shakllanishi oila, bog'cha, maktab uchligida paydo bo'ladi. Lekin bugun har tizim o'ziga xos tarzda ishlayaptimi degan savolga javob topish biroz muammo. Kezi kelsa ba'zi hududlarda qurilishi kerak bo'lgan maktab binolari qurilishi kechikib yotibdi. Masalan, Toshkent viloyatining Toshkent tumanida 21-chi umumta'lim maktabida, demak, qo'shimcha bino qurilish kerak edi 2022 yilda. 1,5 yil o'tdi. Qurilish hamon oxiriga yetkazilgani yo'q. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu binoda o'quvchilarni ovqatlanishi uchun oshxona, qolaversa ularni hunar o'rganishlari uchun mehnat xonalari bo'lishi kerak. Afsuski, 2022 yilda foydalanishga topshirilishi kerak bo'lgan binoning qurilishi to'xtab qolgan. Mazkur umumta'lim maktabida bugungi kunda 200 dan ortiq o'quvchilar ta'lim oladi. Nega o'quvchilar soni kam deb savol berganimizda, oshxona va o'quvchilarni kasbga o'qitadigan maxsus xonalar yo'q dedi maktab ma'muriyati. Prezident chiqargan qaror bor edilar-da, 1 sinfdan 4 sinfgacha o'sha oshxonasi mavjud bo'lgan maktablarga bepul ovqatlantirish joriy etgandilar, lekin bizning maktabimizda yo'qligi sababli bu imkoniyatdan foydalana olmayapmiz. Toshkent viloyati Toshkent tumani Oydin hayot mahallasida joylashgan umumta'lim maktabi uchun qurilayotgan qo'shimcha binoda oshxona va mehnat darslari o'tiladigan maxsus xonalar va tadbirlar o'tkazilishi uchun faollar zali qurilgan. Qurilish ishlarining qariyb 80% bitgan, faqat ta'mirlash ishlari qolgan. Ya'ni elektrlashtirish, issiqlik tizimi, deraza, eshik romlarini o'rnatish, qozonxona qurish ishlari, shuningdek ochiq sport maydonining qurilishi hali boshlanmagan. Toshkent viloyati hokimligi, Toshkent viloyati GUKS qurilish rahbariyati o'zlari buyurtmachi bo'lgan, o'zlari tasdiqlagan, o'zlar proyekt qilgan, 4 milliard 200 million proyekt o'zlar tasdiqlashgan, o'zlar quruvchini yuborgan. Lekin mana shu hozirga kelib 2 milliard pulni bermayotgan sababi ular shunday izoh beryaptiki, Toshkent viloyati hokimligiga bunga korrupsiya aralashgan deydi. Maktabning qo'shimcha binosi uchun qurilishga ketadigan mablag' boshdanoq mahalliy byudjetdan ajratilishi belgilangan. Toshkent viloyat hokimining 2021 yil 7 dekabrdagi farmoyishi hamda xalq deputatlari Toshkent viloyat kengashining 2021 yil 7 dekabrdagi qaroriga asosan ushbu maktabga 4 milliard 253 million so'm mablag' ajratilishi belgilangan. Shu kungacha 2 milliard 494 million so'm mablag' moliyalashtirilgan. Qolgan mablag' esa hali ajratilmagan. Pullar hammasi 4 milliard 257 million hammasi ishlatilib bo'linib, lekin zdaniya bitmay qolganda edi. Unda korrupsiya aralashgan, talon-taroj qilingan, davlatning puli hammasi talon-taroj qilingan desa bo'ladi. Bu hali oxirigacha yetmagan, yarmida to'xtab qoldi-ku. Maktabning qo'shimcha binosi o'rnida bundan 20 yil oldin sport kompleksi qurilgan. 20 yil turgandan keyin bu yaroqsiz bino kelgan, undan keyin 2021 yili Toshkent tuman hokimi qarori bilan buzib tashlandi. Mana ko'rib turibsiz, mana shu buzib tashlandi. Keyin o'rniga yangi bino qurdi. Bu bino ham hozir to'xtab qoldi. Bugun bu maktabda oshxona bo'lmaganligi uchun ham ko'p ota-onalar farzandlarini shaharga o'qishga bergan. Agar maktabni qo'shimcha binosi ishga tushsa, o'quvchilar soni ancha ko'p bo'ladi, deydi maktabning sobiq direktori. Hamma ota-onalar kutib turibdi, bizim mana yangi qurilishimiz qachon bitadi deb. Hamma ota-onalar o'zini
okuvçu bollarını şaharge bergeller bekap kemaşı. Minden aşık okuvçular şaharda okuydu. 21. Umutalı Mektebinin yenge binası nimi uçun 2022 yılda faydalanışka topşırılmadı. Ulayatı hakimliği büyücetiden ajatılış gerek bulgen mablağ nige ajatılmadı? Toshkent ulayatı hakimliği mütesedilerden bu barıda uzak olışka hareket kıldık. 21. Toshkent Tumanı Mektep boyunca, kuruluş işleri boyunca Toshkent ulayatı hakimliği taşıbısı bilen bu obyektki mablağlara ajratılgan. Endigi keyingi bosqichda Toshkent viloyati xalq deputatlarining qarori chiqqan. Bu yilga ajratilgan mablag'lar hammasi tasdiqlangan. Bu yilga hozir 900 million ajratilgan. Shu nimadan bu yilning joriy yilning noyabr oyining oxirigacha hammasini bizlar ajratib berish kutilmoqda. Eshitganingizdek, mutaxassis maktab qurilishiga noyabr oyining oxirigacha yana 900 million so'm ajratilishini aytdi. Bunga ham ko'p emas, bor yo'g'i bir hafta muddat qoldi. Natija qanday bo'lishini esa albatta vaqt ko'rsatadi. Ikkinchi marotaba bunyod etilayotgan bu bino qurilishi oxirigacha yetadimi yoki qolgan ishga qor yog'adimi? Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Markaziy studiya uchun. Dasturimiz davom etadi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining joylarda o'tkazayotgan tezkor tadbirlari davomida. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasi bilan shug'ullanayotgan shaxslar qo'lga olinmoqda. Davlat xavfsizlik xizmatining Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Qo'shko'pir tumanida yashovchi 1995 yilda tug'ilgan shaxsning xonadoni ko'zdan kechirilganda unda 4 kg 322 gram geroin va 21 kg 429 gram opiy giyohvandlik vositalari borligi aniqlandi. Shuningdek, mazkur shaxs o'zining jinoiy sheriklari Qo'shko'pir tumanida yashovchi 1995 va 1996 yillarda tug'ilgan 2 nafar fuqaro umumiy vazni 56 gram geroin va 570 gram opiy moddasi bilan qo'lga olindi. Tadbir mobaynida jami 22 kg opiy va 4 kg 378 gram geroin giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bojxona va ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Urgut tumanida yashovchi 1994 va 1998 yillarda tug'ilgan 2 nafar og'ufurushlar qo'lga olindi. Samarqand shahri hududida harakatlanib ketayotgan Nexia rusumli avtomashina to'xtatilib ko'zdan kechirilganda unda mazkur shaxslarga tegishli 1 kg 888 gram opiy giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda Zangota tumani hududida joylashgan Erkin yo'l patrul xizmati maskanida tezkor tadbir o'tkazildi. Unda Toshkent Samarqand yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Cobalt rusumli avtomashina to'xtatilib, ko'zdan kechirildi. Natijada unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Samarqand viloyatining Urgut tumanida yashovchi 1984 va 1988 yillarda tug'ilgan 2 nafar shaxsga tegishli polietilen paketga o'ralgan 918 gram geroin giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Ohangaron shahrida o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda Cobalt rusumli avtomashina to'xtatilib ko'zdan kechirilganda unda yo'lovchi sifatida kelayotgan Andijon viloyatida yashovchi 1976 yilda tug'ilgan shaxsga tegishli 992 gram gashish moddasi borligi aniqlanib, musodara qilindi. Ta'kidlash lozimki, ushbu giyohvandlik vositalari mamlakatimizga Afg'oniston, Tojikiston va Qirg'iz respublikalaridan kontrabanda yo'li bilan olib kirilgan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bundan 6 yil ilgari 36 yoshli bemorga jigar sirrozi tashxisi qo'yilgandi. Bor budini sarflab Hindistonga bordi, jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. Bemorning ahvoli bugun yaxshi, lekin mamlakatga O'zbekistonga qaytish uchun imkoniyati yo'q. Saxovatlilar, imkoningiz bo'lsa yordam bering. Bir tona o'g'lim bor. Jigarini plantatsiya qildirgan, Hindistonga jo'natgan do'k. Allohga shukur, edan keldi. Kelib ham yaxshi bo'lib ketmadi. Mablag'la bo'rni ketdi. Biz yana Hindistonga jo'natganmiz. Edi endi turibdi. Ozgina qiynalib qolindi. Ozgina shu o'g'lim uchun yordam berishingizni so'rab. Ozoda opa 6 yil davomida o'g'lining sog'ligidan xavotirda yashadi va oxiri ona Izorning o'zi ham shifoxonada davolanishga majbur bo'lib qoldi. Hozirda Ozoda opa farzandini tezroq yana bag'riga qaytib kelishini intizorlik bilan kutyapti. Lekin Obidxon akaning xohishi o'zining qo'lida emas. Shifoxonaga 10 ming AQSh dollar miqdordagi qarzlarni to'lasagina yana uyiga qaytib kelishi mumkin. Shuning uchun operatsiyadan chiqdim.
Özü oydama, kilinin kararlı gitti. Bakucum oğlum, ağzını mabla, taraflarla kıyınlanıp konuşuptu. Sıra da sohbet peşine yoldan girişiyle sopayma. Obidxondagi jarrohlik amaliyotidan keyingi muolajalarni olishni davom ettiryapti. Oila boquvchisi murojaat yo'llashga kuch topolmagani uchun ham oyisining o'zi saxovatpesha insonlardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. O'zidan ko'ra ko'proq farzandini o'ylayotgan Ozodopaning mushkuli oson bo'lishida siz ham sababchi bo'ling. Ham yurtimiz tezroq oilasining bag'riga qaytib kelsin. Motor G'ulom Nazirov va Hojaki Barbahodirov markaziy studiya. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar.